O'z ayoli va qaynonasining qotiliga aylanib 24 yilga qamalgan yigit. Metan gazni qimmat narxda sotgan ayrim shoxobchalarga ko'rilgan chora. Rivaldo va Denilson bilan kelishuvga erishgan Bunyodkor klubi. Assalomu alaykum. Doimgidek yurtimizda sodir bo'lgan eng muhim voqea hodisalarining batafsil sharhi Daryo tafsilotida. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Uylanganiga hali ko'p vaqt ham bo'lmagan sirdaryolik yigit o'z ayoli va qaynonasining qotiliga aylandi. Hodisaga nima sabab bo'lgan? Oilaviy janjal, arzimas 3-4 chaqa pullar va to'y uchun olingan mebel. Aniqlanishicha sudlanuvchi erkak voqea sodir bo'lgan kuni o'zi ishlaydigan do'kon g'aznasidan 15 million so'm pullarni o'g'irlagan va shundan so'ng qotillik sodir qilgan. Qotillikka oilaviy janjal sabab bo'lgani sud majlisida ma'lum bo'ldi. Janjal to'yga olingan mebel pullari to'lanmagani uchun mebelchilar ularni olib chiqib ketgani ortidan kelib chiqadi. Er-xotin janjaliga qaynona ham aralashadi. Tojikiston fuqarosi bo'lgan kelinning O'zbekiston hududida bo'lish muddati o'tib ketgani uchun ukasi bergan 2 million 300 ming so'm jarima pulini kuyov ishlatib qo'ygani qaynonaning e'tiroziga sabab bo'lgan. Sudlanuvchi tungi soat 1:40 lar atrofida qaynonasi va turmush o'rtog'ini qasddan o'ldirish maqsadida ular yashaydigan xonadonga mast holda kelib, ular bilan janjallashgan. Janjal natijasida erkak o'zi bilan olib kelgan oshxona pichog'i bilan dastlab qaynonasining badaniga 6 marotaba urib qasddan o'ldiradi. Shundan so'ng jinoyatni davom ettirib, turmush o'rtog'iga 15 marotaba pichoq urib qasddan o'ldiradi. Erkak qotillikni sodir etganidan keyin pichoqni ko'chaga uloqtirib, qotillik qurboni bo'lgan qaynona va kelinni ustidan qulflab, pullarni olib voqea joyidan qochib ketadi. Sud majlisida sudlanuvchiga Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi AC bandlari bilan 24 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. O'zbekistonda 2023 yilda davlat byudjetidan ish haqqi, pensiya va nafaqalar uchun qancha mablag' sarflangani ma'lum qilindi. Iqtisodiyot va moliya vazirligi axborotiga ko'ra, o'tgan yili ish haqqi va pensiya uchun to'lovlar miqdori 2022 yildagidan sezilarli ortgan. Xususan davlat tashkilotlarida ishlovchi xodimlar ish haqi uchun byudjetdan jami 93 trillion so'm to'lab berilgan. 2022 yilda bu raqam 78.9 trillion so'm bo'lgan. 2023 yilda fuqarolarning barcha turdagi pensiyalari uchun 53 trillion 596 milliard so'm yo'naltirilgan. Taqqoslash uchun 2022 yildagi jami ko'rsatkich 44.9 trillion so'mni tashkil etgan. Shuningdek, davlat byudjeti hisobidan ijtimoiy nafaqalar uchun yil davomida 21.7 trillion so'm sarflangan. Ma'lumot uchun, hozirda davlat tashkilotlarida 2 million 478 ming nafardan ortiq xodim ishlaydi. Mamlakatda pensiya oluvchilar soni 4 million nafarga yetgan. Nafaqa va moddiy yordam oluvchilar esa 2 million 471 ming 900 nafarni tashkil etadi. Energetika vazirligining ma'lum qilishicha, fuqarolar metan gaz quyish uchun 1 kub metrga 3350 so'mdan ziyod to'lov qilgan bo'lsa, ortiqcha to'langan pulni qaytarishni talab qilish huquqiga ega. O'zbekistonning ayrim hududlarida 1 aprel kuni avtomobillarga gaz quyish shoxobchalarida metan 3800 so'mdan sotilgan. Bu belgilangan chegara, ya'ni 3350 so'mdan yuqori. Bu holat Farg'ona shahridagi gaz quyish shoxobchasida kuzatilgani aniqlangan. Farg'ona viloyat hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan ushbu shoxobcha mas'ullariga tushuntirish ishlari o'tkazilgan va metan gazining 3350 so'mdan sotilishi ta'minlangan. Shu bilan birga Andijondagi metan zapravka narxni sun'iy oshirgani uchun gaz ta'minotidan uzib qo'yilgan. Xuddi shunday Surxondaryo viloyatida ham narxlarni oshirish bilan bog'liq holatlar kuzatilgan. Avtomobillarga gaz quyish shoxobchalari mas'ullaridan qaror talablariga qat'iy rioya qilgan holda faoliyat yuritishlarini, aks holda mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda noqonuniy faoliyatga nisbatan tegishli choralar ko'rilishini ma'lum qilamiz, deyiladi Energetika vazirligining xabarida. Shuningdek, vazirlik iste'molchilar shoxobchaga chek bilan qaytib, ortiqcha to'langan summani qaytarishni talab qilish huquqiga ega ekanini ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, 30 mart kuni Vazirlar Mahkamasi yengil avtomobillar uchun metanning eng baland chakana narxini 2 oyga uzaytirgan bo'lib, 1 kubometr uchun maksimal narx 3350 so'm qilib belgilangan. O'zbekistonda 2008-2010 yillarda Bunyodkor futbol klubi safida to'p surgan ikki legioner Rivaldo va Denilsonning klub bilan bir qancha kelishmovchiliklari yuzaga kelgani haqida xabar bergandik. Futbolchilarga to'lanishi kerak bo'lgan pullar uzoq muddatdan buyon
to'lab berilmagani ma'lum bo'lgandi. Nihoyat klub Rivaldo va Denilson bilan kelishuvga erishdi. Joriy yilning 7-fevral kuni FIFA bunyodkor sobiq futbolchilari Rivaldo va Denilson shikoyatlari bo'yicha qayta ish ochgan bo'lib, oradan 15 kun o'tib klub futbolchilar oldidagi qarzdorlik majburiyatini bajarishi lozimligi to'g'risida qaror chiqargandi. Olib borilgan muzokaralar natijasida tomonlar 30-mart kuni kelishuvga erishdi. Qaldirg'ochlar FIFA nizolarini hal qilish palatasi qaroriga ko'ra Rivaldoga 2,489,947 euro, klub tomonidan braziliyalik futbolchiga to'lanadigan mukofot puli hamda yillik 5% ustama, 5,664,000 euro, shartnoma bekor qilinishi sababli tovon puli hamda yillik 5% ustama, 10,000 Shvetsariya franki. Arbitraj sudi jarayonida xarajatlar uchun tovon puli to'lab berishi kerak edi. Denilsonga esa 700,000 dollar. Klub tomonidan braziliyalik futbolchiga to'lanadigan mukofot puli hamda yillik 5% ustama, 400,000 dollar. Kelishuv shartini buzilganligi uchun tovon puli hamda yillik 5% bonus, 10,000 Shvetsariya franki. Arbitraj sudi jarayonida xarajatlar uchun tovon puli to'lashi belgilangandi. Yangi kelishuvga ko'ra to'lanishi lozim bo'lgan summalar sezilarli ko'rinishda kamaytirildi. Qo'shimchasiga kelishilgan summa Denilsonga 2026-yilgacha 3 qismga bo'lib to'lanadigan bo'ldi. Rivaldo bilan hisob-kitob esa 2028-yilga qadar har yili bir martadan amalga oshiriladigan bo'ldi. O'zbekistonda haftaning 2-yarmida havo harorati yanada ko'tariladi. O'zgidromet 1-5 aprel kunlariga ob-havo prognozini ma'lum qildi. Unga ko'ra hafta o'rtasida mamlakatning aksar hududlarida yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. 2-3 aprel kunlari respublika hududiga Kaspiy dengizining janubiy hududlaridan nam havo kirib keladi. 3-aprelda Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida va Farg'ona vodiysi viloyatlarida ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat o'rtacha kunduzi 19-22 daraja iliq, kechalari 5-10 daraja iliq atrofida bo'ladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr-salomat bo'ling.